Assalomu alaykum. Humoyunuz sizga foydali biznesni tavsiya qiladi. Kaliforniya qizilcho'lchangi biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan insonlar pastdagi raqamlarga murojaat qiling. Manzil Navoiy viloyati Xatirchi tumanida. Aynan Humoyunuz kanalidan telefon qilyapmiz deysizda sizlarga birga bir miqdorda bonus beriladi. Ya'ni 1 kvadrat metr miqdorda cho'lchang xarid qilsangiz sizga plus yana 1 kvadrat metr qo'shib beriladi. Aynan bizni nomimizda aytsangiz azizlar. Kvadrat metrlari 1,5 million so'm atrofida bo'lyapti. Davay akalar, gapni bosinglar. Aziz yurtdoshlar, Prado so'ragan insonlar uchun Navoiy avtomashina bozoridan xudo xolasa qora ranglardan boshladik. Avtomobil ko'rizlachi bir sasinasi zo'r ekan aqibdi. Xo'p, 15 ming dollar boshda pulini bersizlar, qolganini aka variant qancha muddatgacha qilsak bo'ladi? Bir yilgacha bo'ladimi o'zaro? Bir yilgacha bo'ladi. Narxi 25 ming dollar so'ralyapti azizlar. Abdurni boshladik xudo xolasa. Aka buni ochib qo'yingchi bir kapotlarni ko'raylik. Qayerdan ochiladi? Sal ekan-ku. Xo'p, motor holatlari aka yog' yemaydimi? Abyon nechtali? 100 ton qo'yilgan. Metamas propan. Propani bor ekan, do'stlar. Xadoylar qanaqa ekan? Korobkasi, motori mazora, yog' yemaydi. Yaxshi, bo'ldi aka, yopib qo'yaring. Xo'p, balon holatlarini ko'rib o'tamiz do'stlar. Xo'p, razmerlari 265 ga 65 17 diskka balon qo'yib, chiroyli qilib taxlangan, zid bilan ishlangan avtomobil. Xo'p, bakoy oynalari shumayizlasi bo'lmagan ekan. Oyna ko'targichlarimiz hammasi elektronika, 170 ming birdan avtomobil, avtomat korobkada ko'rib turganimizdek, monitorli audio tizimlari. Salonda ortiqcha o'zgartirish kiritilmagan, kattakon bar o'rnatilgan, ya'ni podlokotniklari, chexollari vaqti dahshat, idealni holatda to'rtta avtomobil. Kolonkalar eshikka o'rnatilgan, tagi parok qismlari, xullas hammasi yaxshi. Bir minut akajon. Prado. Bizga ham nasib qilsa, xudo xolasa, mashinaqa mashina minish. Kraskasi toza ekan do'stlar, aytib o'tganimizdek. Yaxshimiz aka. Orqa tarafdan ko'rinishlari Prado Land Cruiser GX variant. Orqa qism zadni bet kamera. Parktroniklar. Uchinchi qator sidini o'rindiqlari hammasi. Salon vabshe idealni holatda do'stlar. Orqa va boy oynak tonirovka ko'rilgan. Polni avtomobilda bez xarajat. Hamma joyini ko'rib o'tiring. Aka mashin qayerda ekan? Navoiy shahrida. Aytib o'tganimizdek 15 ming dollarni turib bersizlar boshida variantga kelsak bo'ladi, xudo xolasa. Akalarimizdan telefon qilib bemalol bog'lanib ko'rasiz. Aka 25 mingdan tushmaysizmi boshqa? Naqd bo'layotgan joyini ayting, shunda yozaman. 23 bo'ladi. Eng taqilgan joyi 23 ming. Undan arzon bo'lmaydi. 23 ming atrofida ham 1x razinsiyasi bo'lsa, kelishiladi. Bo'ldi aka, telefon raqamingiz 90lik 731 99 97. Do'stlar, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar avtomobilni. Bitta joyida ham kamchilik yo'q, bez xarajat faqat. Aka, buni rasxoti 100 taga qancha bo'ladi 100 kilometrga? Bir zapravkada 100 kilometr 100 kilometrga rasxot. 100 ming atrofida to'ladimi, qanchaga to'ladi? 200 ming oshiqqa to'ladi, 100 kilometr yurasiz, 100 kilometr bir zapravkada. Yaxshi. Kimga ma'qul kelsa, do'stlar, aloqaga chiqamiz. Hurmatli obunachilar, Navoiy avtomashina bozoridan Malibu so'ragan insonlar uchun. Akalar, Malibu so'ragan edingizlar, xudo xolasa, ikkita bir varakayiga ikkita Malibu ko'rsatib o'taman. Qaysi biri ma'qul kelsa, telefonlashib ko'rasizlar, xudo xolasa.
2012-yil ikkalasi ham. Hozir bunisidan boshlaymiz, mexanikadan. 2012-yil avtomashina. Aka kraska bo'lgan joyi bormi biron joyda? Toza. Kraskasi toza, balon holatlari yaxshi. Xo'p. Kraska bo'lsa uyatam bo'ladi-da bunaqa avtomashinalarda endi. Luklar o'rnatilgan ikkalasida ham luk bor. Salon ancha приятный. Boshqa avtomobillarga qaraganda ancha приятный. 111 ming yurgan, ha bir kurukdan ozgina oshiq. Malibu o'zini bari. Chexol holatlari korek qilinmagan, lekin korek qilish kerak. Oldin ham bitta ko'rib o'ramiz. Açılmadı mayla. O kasını kuramız. Faralar almıştırılgan, tuning qilingan haqiqatda dahshat chiqqan lekin. Metani bor ekan. Zapaskasi ham bor. E, propan ekan. Propan nechta aka? 70 75 70-75 şu atrafta. $14,000 2012-yil kelishtirib beriladi xudo xolasa. Aka naqd pulga bo'layotgan joyini ayting, yopishtirib xudo xolasa telefon qilsa birdan savdosini qilib oladi. 13,5 naqd aka, undan pastiga yo'qmi? 13,5 ming. Naqd do'stlar, telefonlashib ko'ramiz. Raqamingiz akajon? 98lik 190 11 22 raqamlar bilan bog'lanamiz. Mashin qayerda aka? Buxoro. Buxoro shahrida avtomobil. Akalar Malibu'dan boshladik xudo xolasa. Avtomat korobka so'ragan insonlar uchun 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza deb aytib o'tishdi. Bitta ikkita kapotda toshishgan joychalari bor. Balon holatlari 225 ga 60 18 lik diska balon. Tagi qismlari avtomobilda haqiqatdan ham juda ham tiniq. Shumka bo'lmagan aka. Shumayza esa qilinmagan, oyna ko'targichlar, baklov oyna regulyovka qiluvchi funksiyalar hammasi bor. Avtomat korobka ko'rib turganimizdek. Probek qancha bo'lgan aka bunda? 74. 70 ming? 74. 79 ming. 79 ming yurgan ekan. Aka oldi kapotini ochib qo'ying, bir ko'raylik. Hop. Açıp aldık bir balo kılıp. Motor holatları dostlar işlep durdu. Gazı bor. ABS tormoz sistemi, hidrolika xullas. Bir dona ham kamchilik yok. Aka bir minut. Metan bor ekan aka, metan ishlamaydi. Ishlalik metan qolgan joyi yaxshi ekan bo'ldi. Buni ham faras almashtirib, chiroyli faralardan qo'yilgan ekan. Narxi do'stlar 15,5 ming so'ralyapti dollarda. Naqd pulga yanada kelishtirib berishadi. Tonirovkalari bor ozmi ko'pmi? Metani bor 100 salik, metanga ham xarajat qilmaysiz. Kraskasi toza, muhim joyi. Fara almashtirib chorolisdan qilingan. Avtomat korobka. Aka, naqd bo'lishtirib, yopishtirib ayting. 15 ming naqd beraman. Naqd 15 ming bo'lsa telefon qilsa beraman. Undan kamiga yo'qmi aka, 1-2 so'm razmisasida. Endi afarmini qiladi, oldi sotdi bo'ladi. Afarmini 400 so'm.
$400. Endi mashinani nimasiga ham qaraydi. Qaysi mashinaga? Motor obyomiga. Motor obyomiga qaraladi. Balon yangi, umuman boshqa joyda xarajat yo'q. Aha, telefon raqam aka. 98lik 190 99 22. Do'stlar, bu ham Buxoro avtomobili, bemalol telefon qilib ko'raverasizlar. Aka, variant kelsa bo'ladimi? Faqat naqdga. Hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, Captiva so'ragan insonlar uchun dehqonlardan xudo xolasa ko'rsatib o'tyapman. Boshladik 2013-yilda ishlab chiqarilgan 16 ming, ya'ni 160 million so'm narx so'ralyapti. Aytilishi albatta. Xo'p, Ecos Saver balonlari 18lik diska balon, zavodskoy alyuminiy qutima disklar. Yo, zavodskoy yoki qo'yilganmi? Shu maydalar sarasi bo'lmagan ekan. Oynak ko'targichlarimiz. Radik nechta bo'lgan? 198 ming. Avtomat korobka. Polisiya 3 marka bu. Captiva 3. Oyoqdagida ko'rinishlari bor. Captiva LTZ 3-chi pozitsiya, nima? Captiva 3 avtomat korobkasida. Amallab ochib oldik holatlari. Aka, benzinmi hali? Hali benzin. Eshikda ozroq regulyovka qo'yish kerak ekan, lekin juda ham ochilishi juda ham og'ir bo'ldi. Aka, naqd pulga bo'lish qancha? Gaplashamizda keyin. Narx qancha edi? 160 million edi-da. 50 ta tepasida bo'ladimi yo pastida? 55 atrofi kelishsa bo'ladi-da. Telefon raqamingiz 99lik 943 94 95. Navoiymi aka? Navoiy shahar Karmana tumanidan. Mashin barterga, variantga kelsak bo'ladimi aka? Kvartira olasiz, pul zarli birdan. Yaxshi, faqat naqdga bo'lmasa. Yaxshi. Do'stlar, Captiva 3 haqida qolgan ma'lumotni egasidan olishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam berdim degan umiddaman. Faqat naqdga sotiladi, mashin barteriga ham, variantga ham yo'q deb aytib o'tishdi. Kvartira olishlar kerak ekan, kelamiz, shuning uchun pul zarli sotishyapti. Obunachilar, Lada X-Ray de o'zi. Cross emas, bu Lada X-Ray o'zi. Avtomashina 2020-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Tog'a, kraska bo'lgan joyim bormi biron joyda? Yo'q-a, toza. Yaxshi. Baloni 15lik diska balonlar. Shu mayzlar saqlanib qolinmagan ekan. Oldi kapot qaydan ochiladi buni? Audio sistemasi olib qo'yilgan ekan. Yo'q. Oynak ko'targichlarimiz 2 ta oynak uchun. 2020. Lada X-Ray. X-Ray bilan Cross'da farqi bor ekan, ozgina bo'lsa ham, lekin ko'p emas. Hali benzin. Mana taglari hamma joyi yaxshi. $160 million dog'a narxi? $160 million mi? Ha, $140 million.
Kraskasi toza dedik. Praviga qancha edi? 12. 12 ming yurgani. 2020-yil. Kraska bitta joyida ham yo'q dedik. Nima, motorda, korobkasi xatoida xarajat bormi? Yo'q. Toza, hamma joy yaxshi, bez xarajat. Toza. Tog'a naqd pulga bo'lib bo'lishini ayting, kelishtirib, yopishtirib, xudo xolasa birdan olib ketishadi. 130 pasida bitirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Kelishsa bo'ladi, xudo xolasa. Variantga mashin barteriga? Ya, mashin barteriga almashmayman. Faqat naqdga bo'lmasa? Naqd. Hech bo'lmasa, tog'a bir 6000 dollar pulini berib qolganini bir 3-4 oyga kelishsakchi? Yetmay qolganiga. Kelishsa bo'ladi. Telefon raqamingiz? 97-lik 323 0715. Mashin qayerdaki? Xatosi. Navoiy viloyati Xatosi tumani avtomobili. Do'stlar, avtomobil haqida ma'lumot oldik, yoqsa telefonlashib ko'ramiz.